Hozir jurnalistlar rost ro'y gapiryapti. Hamma kamchiliklarni ochib beryapti. Hech kim hozir undaqa oldingidek qandaydir tanbiq, oldingidek mumkin, mumkin emas degan narsalar yo'q. Albatta, bu sohada ham avvalambor jurnalistlarda ham saviyasi baland bo'lish kerak. Shu bilan birga xalqimizda ham saviyasi o'sish kerak. Mana shunda bizda hamjihatlik bilan mana shu odamlarimizni ongini o'zgartirish bo'yicha, adolatli, to'g'ri ma'lumot yetkazish bo'yicha jurnalistlarni mana shu roli cheksiz. Jurnalistika universitetini ochdik. Bu degani biz mana shu katta jarayonga mana shu oshkoralikni ta'minlash bo'yicha, odamlarga to'g'ri ma'lumot yetkazish bo'yicha saviyali mana shu hozirgi zamonga mos ommaviy axborot vositalarini xodimlarini tayyorlashga ham katta e'tibor beryapmiz.